O'rtoq, uzr, man san bilan endi o'rtoq bo'lolmayman. Nimaga, jinnimisan? Chunki man o'zingga korisga o'xshagan dugona topdim. Anasiya. Kim aynitibdi buni? San ramyon yoqtirmasding-ku. Korislarga o'xshashim kerak, ular yeydi-ku. San daramni ko'rmasding-ku. Koreyaga borganimda qaysi daramani yaxshi ko'rasan deb so'rab qolishsa, nima deyman? Shuni yeb yuzingga narsa toshib ketib yemagin. Karislar shunaqa hayot kechiradi, o'rganishim kerak. O'z darama ko'rib yuzim ham karislarnikiga o'xshab ketadi, qara. Oy, darsdan qochganmiz, sen ushmasmikin? Karis! Jinnisan, o'zingni bos. Karis mana! Chinchi puta, karismisiz? Oy, qardosh, men qozoqman g'oy. Nima maqsadda kredit olyapsiz? 20-da Abu Dabida BTS konserti ekan, o'shanga tushmoqchiman. Keyin qanaqa to'lamoqchisiz pulni? Man nima ishi bor, uy sotib yuborarmiz. 내 이름은 제보예요. Neydi minchimi yo? O'rtoq, balki kerak emasdir shu Koreya. Mani karislarimga til tekkizma. Kontaktlarimni karischa qildim, чехол imni karischa qildim, обои imni karischa qildim. Yana nimani karischa qilsam ekan? Instagramimni qilaman. Bo'pti, ketdim. Voy, bu nima kiyim? Toming ketganmi, qizim? Tashinimdan shoshiga. So'kdi. So'kmadi. Bu yoqga nima keldi o'zi? Yunusobod 16-kvartal ro'parasida joylashgan Iskandar Buildingsning yangi mezbon loyihasida uy oldim. Hamma qulayliklar bor ekan. Undan tashqari to'lov usullari ham rosa zo'r ekan. Masalan, 100% to'lovini qilib olsang, senga квота скидка qilib berishar ekan. Nima bo'ldi? Viza berishmadi. Bo'ldi. Men endi Turkiyaga ketaman. Men o'zi turk qiziman. Merhaba, günaydın. Senden sadece dikkat istedim. İstedim. Oppan seviyorum. Gangnam Style.